Terini oppoqqina qiladigan Zolushka kapelnitsasi haqida haqiqat. Kapelnitsadagi eng asosiy komponent bu glutation, teri tonini ochartiradigan antioksidant. Muammo shundaki, glutationni kapelnitsa orqali qabul qilishning nojo'ya effektlari ko'ringan. Demak, sog'lom 50 ta pokistonlik ayollar ustida o'tkazilgan ilmiy tajribada 8 hafta davomida 1200 mg glutation inyeksiyasi urilgan. 1,5 oydan keyin teri tonni 37% ga ochargani ko'ringan. Lekin eng katta muammo, tajribadagi ba'zi ayollarda jigar bilan серьезный muammolar paydo bo'lgan. Получается, bu jigar funksiyasining buzilishi va anafilaksiya. Bu inson hayotiga xavf tug'diradigan ekstremal meditsinskaya situatsiya. Qon bosimi rezko tushib, nafas olishi qiynaladi. Topikal glutation esa, ya'ni kremlardagi glutation xavfsiz deb ko'riladi va yana bir ayollar ustida o'tkazilgan ilmiy izlanishda glutationli kremdan keyin teri melanini ancha tushgani ko'ringan, ya'ni teri rangi ochargan. Undan tashqari glutationni niacinamid bilan birga ishlatish ikkalasining effektini yanada kuchaytiradi. Professionalniy koreyskiy Dilexo brendidan glutationli sivorotkasini 2 hafta ishlatdim. Rasmlarda do-poslini ko'raylik. Albatta, yanada yorqin natija uchun davom ettirish kerak, lekin ichkariki ko'zga birinchi tashlangan narsa ertalab glutationli sivorotkadan keyin teri rangi takoy yarki bo'lib turar. Glutationli sivorotkani esa Mafi Beauty do'konlaridan so'raysiz.